Barchangizga assalomu alaykum aziz obunachilar. Xullas sizlar bilan Kamin admin. Bugun do'stlar balansimizda 7,5 million pul bor. Shuni qancha ko'tara olamiz? Bugun Podetnat yoki Apple Fortune o'yinlarida yoki bo'lmasam 20 brochka o'yinlarini o'ynab ko'rsatib beraman sizga jigarlar. O'zimni jaydari taktikalarimni qo'llab balansni maksimal darajada ko'tarishga harakat qilaman jigarlar. Qani bo'lmasam ketdik. Bolshini ushlashga harakat qilamiz, albatta kattaroq summa bilan. Keyin 5.8 koeffitsiyentga harakatni boshlaymiz jigarlar. Jallab. Nimaga 2x da bosilmading? 1 2 3 4 ta. 5-stavka. 6, 7, 8, 9-da chiqib qoldi jallab. 8 millionga ko'tarildi. Уже biz 500 ming, ya'ni yutib qo'ydik hozirgacha. Yomon natija emas. Bir daqiqaning ichida 500 ming so'm pul. 2, malades. Biz уже 1 million pul ishlab qo'ydik, azizlarim. Bu detonatda o'zimni jaydari taktikalarimni qo'llab. Davay ber yutuqda, jalab. 7,5 million pul bor edi. Уже biz 2 million pribelga kirdik jigarlar 1 daqiqa 40 soniyada. Bu taktikalarimiz juda ham oddiy. Qaranglar, bitta, ikkita bolshiga, ikkita menshiga va keyin 5.8 koeffitsiyentga harakatni boshlasangizlar bo'ladi. Ana bittada chiqazib beradi. Taktikani yetimi bu jigarlar. Hozir balansni 2x ga ko'taramiz shu Podetnat o'yinini o'zida. Sizlardan faqat diqqat bilan e'tibor berib, like hamda kommentariyani paqildatib bosib tashlasangiz bo'ldi jigarlarim. Menga shuni o'zi kifoya. Mana уже 10 million qildim. Qisqa muddat ichida 10 million qildim jigarlar. 2,5 million foyda. Daqiqasiga почти 1 million ishlayapmiz. Xullas jigarlar, bizani ko'ngillilar uchun promokodimiz bor. Bonus 1197 promokod orqali ro'yxatdan o'ting va bomba yutuqlarni yutinglar jigarlar. Sizlarga albatta promokodni tavsiya qilaman. Ajoyib bonuslar bilan sizlarni siylaydi. Ketdik, yana 5.8 koeffitsiyentga harakatni boshlaymiz. Yana o'sha taktikamizni qo'llab. Lekin sizlar har 3 tada 2x'ni bosinglar jigarlar, bo'lmasa dagon ko'tarilib ketib banklaringizni oqizib qo'yishlaringiz mumkin. Chunki men professional igrokman desam katta gapirish bo'ladi, menda baribir tajriba bor salgina bo'lsa ham. Ya'ni o'zimni kontrol, ya'ni nastroyka qila olaman. Shuning uchun sizlarga tavsiya qilmayman albatta har to'rtta 2x'ni bosishi, ya'ni 5.8 koeffitsient. Chunki hisoblab ko'ringlar, u 5 baravarga ko'tarib beradi. Sizlar 5 ta stavka qilib keyin 2x boshlaringiz ham zarar qilmaysizlar, lekin 3 tada bossalaringiz man cho'tki bo'ladi deb sizlarga, ya'ni garantiya bera olaman. Ana bitta stavka, ikkita, mayli 3 tada 2x bosinglar, o'shanda normal pribelga chiqasizlar. Nimaga deganda 5.7 juda ham tez chiqib qoladi. Agar bolshi menshi qilib kirgan bo'lsangizlar jigarlar, albatta. Faqat bolshi menshi qilib kirgan bo'lsa, mana ko'rsataman sizlarga bitta mana. Ikkita menshi va mana bu dagoni bilan ikkita bolshi qilib keyin 5.8 koeffitsiyentga harakatni boshlasangizlar, ya'ni sizlarga nima desam bo'ladi? Har 3 ta martada 2x bosangizlar mana bunaqangi yutuq chiqadi. Уже 11 million 100 ming so'm pulimiz bor jigarlar balansda. Yomon emas. O'ynaganga yarasha beryapti soqqani, yomon emas. Podetnat o'yini juda ham zo'r o'yin jigarlar, juda ham serqirra o'yin. Bunda millionlab taktikalar bor, millionlab, milliardlab taktikalar bor. Biz ham o'shalarning orasidan bitta o'zimizga mos taktikani, ya'ni kashf eta olganmiz. Kashf eta olganmiz. Maqsadimiz shu balansni 2x ga ko'tarish jigarlarim. Shu 2x ga ko'tarsam bo'ldi, vsyo, balans. Qani bo'lmasam ketdik. 508 koeffitsiyentda kattaroq summa bilan ushlamoqchiman, lekin jallab ushlab bo'lmayapti. 12 millionga ko'tarildi. Yomon emas. Yomon natija emas, jigarlarim. Bitta bolshini ushlab olsam 13 millionga yetadi pulim. Davay Mensijon, bitta Mensingni ber. Voy bilan mujik ekansan, mujik legenda. Podetnat mujik. Mujiklar orasida eng ichra mujik bu. Ozgincha kiyibda biz akalar. Avvalambor oldindan uzr. Bugun yaqin bir o'rtog'imni tug'ilgan kuni edi. O'shaning uchun ozgincha tortdik dozadan. Так что xafa bo'lish yo'q jigarlar. Voy billa, voy blin. Sal qo'lni yeb qo'yardim. Mazamni qochirib yubording-u. Mazamni qochirib yubording. 14 million. Yana nima kerak sizlarga? 15 ko'rsatishim kerak baribir sizlarga. 15 million qilishim kerak man. 14,5 million pulim bor edi. Hech qachon auditoriyani aldash kerak emas. Auditoriyani aldab bo'lmaydi jigarlar. Aldab bo'lmaydi auditoriyani. Chunki 7,5 million pulim bor edi. Balkim 7 million 600 edi menimcha. 7 million 600 edi. Ana endi esladim. Demak, men 15 million 200 ishlasam o'shanda 2x bo'ladi. Ya'ni hech qachon noto'g'ri hisob-kitob qilmanglar. Qilayotgan ishlaringiz bilan, ya'ni yoziladigan mavzu ikki xil bo'lmasin. Chunki u auditoriyani aldash bo'ladi. Men shu kungacha unaqa qilmaganman albatta, xayf uchun. Unaqa qilmaganman, unaqa narsani o'zimga ravo ham deb bilmayman, erkam ko'rmayman albatta. Tashqazi ber mujik legenda. Mujiksan, podetnat, mujiksan. Yana bitta chiqazib ber. Malades. Do'stlar, yigit degani bir so'zi bo'lishi kerak hamda aytgan narsasini ustidan chiqish kerak. Men 15 million 200 qildim. 7 million pulli. 7 million pul ham demo bo'lishi mumkinmi, jigarlar? Balkim demodir, tuta-tuta deyishlaringiz ham mumkin. Balkim demo deyishlaringiz mumkin. Mana bu yerda mana do'stlar mayda-chuyda, ya'ni kommunalka unaqa bunaqa rozыгрыш, bozg'irishlar qiladigan kartamiz. Do'stlar, mana shu oyda ham mana rozыгрыш qilganman 1 million 600 ming so'mlik, ya'ni rozыгрыш qilganman 95 ming so'mni albatta o'z shaxsiy telefonimga balkim paynet qilgandirman. Hech qanaqangi, ya'ni kiprlanib unaqa gapirish niyatim yo'q jigarlar. Bizda bor soqqa albatta rozыгрыш qilaman desam hozir ham qila olaman, lekin biz joyida, o'zini vaqtida qilamiz. O'shaning uchun bizning kanalga albatta obuna bo'linglar. Rozыгрыш qilishimni xohlasalaringiz mana shu, ya'ni videorolikni kommentariyasiga albatta 100 ta yoki 150 ta kommentariya qoldirsangizlar, sразу ertasi kuni rozыгрышni bosib yuboramiz jigarlar. Xullas, bugungi foydamiz do'stlar точный, ya'ni 2x bo'ldi. 2x ga ko'tara oldik balansni to'liq. Так что bu yerda legendarniy Linebet dasturining ilovasi bor. Albatta yuklab olasizlar. Promokod bonus 97 yozsangizlar 50 mingdan 300 so'mgacha albatta bonusni beradi jigarlar. Mana bu kanal sizga videoni san'atdan kommentariyada qoldiradi. Bizlarga Enter kamera Pro ishlaydi albatta. Hammangizga omad jigarlar, yutuqlar yetkazmanglar. Kelgusi videolarda albatta ko'rishguncha sog' va salomat bo'linglar deb qolaman. Oxirida ham albatta Podetnat o'zini legendaligini isbotlab qo'ydi jigarlarim. Так что omad hammaga, yutuqlar yetkazmanglar. Kelayotgan yillaringiz bilan.